أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Mana bu ko'chaning boshida bir qariya mahzun o'tiribdi. Barcha unga gadoyning ahvolini qarang, naqadar ayanchli edi. Lekin hech kim bilmaydi, u gadoy emas. U shunchaki 5 nafar farzandini katta qilib qaragan chog'da ularga kerak bo'lmay qolgan bir mushtipar inson. Yoki bu ko'chaning boshida bir qiz tinmasdan mobil telefoniga tikiladi. Barcha unga naqadar yubosiz, hayosiz qiz ekani yigitlar bilan namuncha ko'p telefonda gaplashadi deydi. Lekin hech kim bilmaydi, bu qiz bir necha yillar muqaddam onasini yo'qotgan, undan xabar qo'ng'iroq kutadi. Yoki bu ko'chaning boshida bir ayol ko'zlaridan yosh, sochlari to'zigan holda tentirab yuribdi. Barcha unga ana zinokorning ahvolini qarang, naqadar ayanchli deydi. Xonaga hech kim bilmaydi, u ayol zinokor emas, shunchaki xasta farzandining muolajasiga pul topa olmay bir necha soatlar muqaddam uni yerga qo'nishga majbur bo'lgan bir mushtipar ayol. Ey inson, nima uchun hukm chiqarishga shoshilasan? Axir Alloh bilguvchi, sen emas-ku. Alloh hukm chiqaradi, sen emas-ku. Nima uchun bir-biringizga ozor berishga bunchalar shoshilasiz? Nima uchun? Bir o'g'ri masjid yonida turar ekan, uzoqdan bashang kiyingan, yana hamyonni kiyimiga tikib olgan bir insonga ko'zi tushdi. Sezdirmasdan uning oldiga bordi va hamyonni yulib qayergadir qochib ketdi. Ma'lum muddat bir joyga yetib kelganda uning ko'zlari birdan ko'rmay qoldi. Haligi inson insonlarga dod faryod qila boshladi. Men Alloh suygan bandani molini o'g'irlaganim uchun Alloh meni jazoladi. Iltimos, meni uning oldiga olib boring, men undan kechirim so'ramog'im lozim dedi. Insonlar surishtira-surishtira uni oldiga olib borishdi. Haligi inson esa oyog'iga yiqilib uzr so'rardi. Haligi solih banda esa men seni allaqachon kechirib yuborganman dedi. O'g'ri esa hayron bo'lib, qanday qilib meni darhol kechirib yubording deganda solih banda, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qiyomat kunida ummatim so'roq qilinib, toki oxirgi ummatimga hukm chiqarilmaguncha men mezon tarozusida yaqin turaman deganlarini o'qiganman. Sen va mening masalamizni deb qiyomatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kuttirib qo'yishni, u zotni jannatga kirishlarini biroz kechiktirishni istamayman deb javob أشهد أن لا